Buxoro viloyati Kogon tumanidagi Sarg'on mahalla fuqarolari yig'iniga qarashli Surxiyon qishlog'i tuman markazidan ancha olisda joylashgan. Ushbu hududdagi 3 ta qishloqda jami 721 ta xonadon bor. Qishloqlar aholisining muammolari deyarli bir xil. Ularning ko'pdan beri yo'l, elektr ta'minoti, ichimlik suvi kabi ijtimoiy masalalar qiynab kelayotgandi. Muammolarning eng kattasi ushbu hududda umumta'lim maktabining yo'qligi desak xato bo'lmaydi. Shu bois 1 sinfdan 4 sinfgacha bo'lgan o'quvchilar qishloq hududdagi bundan 40 yil ilgari qurilgan va bugungi da o'quv xonasiga moslashtirilgan eski binoda. Yuqori sinf o'quvchilari esa 6 kilometr uzoqlikdagi 7-chi umumta'lim maktabiga qatnab ta'lim olmoqdalar. Achinarlisi o'quvchilarning maktabga qatnaydigan yo'llari juda abgor holatda bo'lgani sababli ular qishda loyni, yozda esa tuproqni bosib o'tishga majbur edilar. Tuman hokimi va 4-chi sektor rahbari jonbozligi bilan obod qishloq dasturiga kiritilgan ushbu qishloqda bugundan aholi muammolarini birin-ketin hal etish ishlari boshlab yuborildi. Bugungi kunda ana Sarg'on mahallamizda 3 Surxiyon Mirzo xonadan obod mahalla dasturga kiritildi. Bu yerda qilinadigan yo'l, ichimlik suvi, zamonaviy maktab hammasi 100% muammo bo'lsa hal bo'ladi. Xalq xursand. 5 km asfaltlashtirilyapti, 7 km shag'allashtiriladi. Shundan 90% hududni 90% asfalt bo'ladi. Erta tongdan ushbu qishloqqa o'z ortidan shag'al ortilgan yuk mashinalari, yo'llarni tekislovchi maxsus texnikalar, suyultirilgan gaz balonlari va ko'mir mahsuloti yuklangan mashinalarni ergashtirib borgan 4-chi sektor rahbari qishloq aholisi bilan uchrashuvda bu yerda obod qishloq davlat dasturi doirasida amalga oshiriladigan ishlar haqida ma'lumot berib, ularni xursand qildi. Hafta muddatda shu mahallani, o'sha loy joylarini, boshqasini hammasini shag'allashtirib, chiroyli qilamiz. Keyin stolbalarni yangilash masalasi bor albatta. Stolbalarni yangilanadi. Bir pasda tuman obodonlashtirish boshqarmasi xodimlari hududni tozalash, daraxtlarga ishlov berish, ularni oqlashga kirishib ketdilar. Bir tomonda maxsus texnikalar yordamida esa 1,5 km uzunlikdagi ichki yo'llarni shag'allashtirish ishlari boshlab yuborildi. Mana shu Surxiyon qishlog'imizga Şehre toplu bir stik, nazarlık birlik Allah'a bir hesap şükür. Yıllarımız loy, çalçıklardan kırıp maktaka bor keliş kıyınadı. Kışlağımız abad bir attı. Yıllarımız ravan birli. Yoş karılığa doyum kelip itibarga bildirdiler. Tuman tibbiyot birleşmesi xodimlari ise xonadan ma xonadan kirib, aholini bepul tibbiy ko'rikdan o'tkazdilar. Sektor ishchi guruhi tarkibidagi tuman gaz ta'minoti xodimlari xonadonlarga suyultirilgan gaz balonlarini yetkazib bergan bo'lsa, tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari xonadonlarda yong'in chiqishi va havo gaz chaqnashining oldini olish yuzasidan aholiga tushuntirish ishlarini olib bordilar. Asosiysi, keyingi oydan boshlab mazkur hududda 234 o'rinli yangi maktab binosi qurilishi boshlanadi. Bugun mazkur qishloq aholisi prezident xalq qabulxonasi sektor rahbari, tuman hokimligi vakillari va hokim yordamchilarining bahamjihat ish boshlaganliklarini ko'rib, juda ruhlandilar. Aslida bugungi kunda yurtimiz obodligi va xalqimiz farovonligini ta'minlashga qaratilgan islohotlardan ko'zlangan maqsad ham mana shu. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.